Assalomu alaykum, Rustamjon uz kanalining hurmatli obunachilari, chorva ishqibozlari, buqa ishqibozlari, bo'zak ishqibozlari. Akalar, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Kattaqo'rg'on qishlog'idan, xudo xolasa, Islomjon akamizni xonadonlariga kelganmiz. 5,5 million so'mdan g'unajinlar narxi boshlanadi, 7,5 million so'mdan buqachalar narxi boshlanadi. Hurmatli obunachilar, videoni oxirigacha ko'rasizlar. Bugungi sanamiz 22 noyabr, hafta kuniga shanba, 2025-yil. Kimga mana shunday ishonchli joydan kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. So'z navbatini o'zlariga beramiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sevimsiz aka? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Qadrli obunachilar, ha, O'zbekiston xalqimiz, hamyurtlarimiz, hammani xonadoniga yaxshilik tilaymiz. Rustamjon olib kelganingizdan, xudo xohlasa, serob. Aka. Narxi ham, xudo xohlasa, bomba bo'ladi bugun. Hammaga xonadoniga yaxshilik tilaymiz. Musofirdagilarga отдельно salom. Qayerdan bizni ko'rib tursa, hammani joni sog' bo'lsin, ha. Hammaga yaxshilik tilaymiz. O'sha gap rostmi? 5,5 dan 7,5 dan. 5,5 milliondan xunojin, 7,5 milliondan novvoscha qo'yib beramiz. Gap yo'q. Layk bosib qo'ysin, ha. Bo'ldi. Qaysi tomondan boshlaymiz? Mana shundan ketamiz. Ketdik. Birinchisi. Rustamjon, mana 9 million so'm kami bor. 9 million kami bor. Hop, navbatdagisi. Bunisini 11 million so'm kami bor. 11 million kami bor. 1 metr chiqadimi bunisi? 1 metr. Hop, bunisi. 11 million 200 ming so'm kami bor. 11 million 200 ming so'm kami bor. 11 million 300 ming so'm kami bor. Nimaga 100 so'm farqi bor? Shunga qiziqdi-da. 11 million 300 ming so'm kami bor. Navbatdagisi. Shved bor. Ha? Ha, Rustamjon, nechi pul? buni narxi toza shved. O'sha Ha. Qirg'iziston порода boqaman deganlari bor. Nechi pul? Hop, oqquloq tumshuq, 13 million so'm kami bor. 13 million so'm kami bor. Bunisi. Bunisi, Rustamjon, 12,5 million so'm kami bor. 12,5 million. 1, 2. Nechinchisi bo'ldi bu? Oltinchisi, ha? Oltinchisi. Ketdi, navbatdagisi, yettinchisi. Semental. Gibrid, ha? Hop. Bunisini ham, Rustamjon, hop, 12,5 million so'm kami. 12 million 500 ming so'm xayri kami bor. Navbatdagisi. Nima edi, endi bir boshqachasi o'sha semental boqamiz deysiz. Hop. Orqadan ko'ryapsiz. Haqiqiy molni polvoni. Bunisi nechi pul? Rustamjon, 15 million yo'q. 14,5 million so'm kami bor. 14,5 million kami bor. 1,5 chiqadimi? 1,5 ga o'lchab beramiz, bemalol plyus. Bo'ldi. Ketdi, navbatdagisi. Bombasdan, bonusdan. Aksiya deganda o'sha. Ha, Rustamjon, bu ajoyib narsalar bu. Shvedni mana tozasi. Mayda bo'lsa ham shved olib kelib bering deb ko'plar telefon qilishdi menga. O'shanga harakat. Nechi pul? Mana novvoschani 8 millioni 200 ming so'm kami Qo'yavering, bor. bo'g'ilib qoldi. 8 million 200 ming so'm kami bor. Bo'ldi. Ha? Hop, navbatdagisi. So'mni ol. 8 million 200 ming so'm kami bor. Qora bayr. Xo'p. Bu mana zo'r narsa bu ham. Xudo xohlasa, angusga chashib qolgandanmikin, basharasini ham bir olib bersangiz bo'ladi. Bu nechi pul? Rustamjon, 8,5 million so'm kami bor. 8,5 million so'm Kami kami bor. bor. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Endi haqiqiy Endi bu yog'i buqalar. Buqalar o'taylik. Mobilni ko'ryapsizmi? Hop. Mana belli. Hop, bunisi nechi pul? Rustamjon, shved targ'ibli. Hop. Oqquloq oqtumshuq. 18 million so'm 18 million kami bor. kami bor. Gap so'z yo'q. 18 million so'm kami bor. Hop, navbatdagisi. Navbatdagisi. Endi bunisi 1,10 chiqadimi bular? 1,10 ga, ha, o'lchab beraveramiz bemalol. Hop. 1,10 plyusga. Rustamjon, bunisini 15 million so'm kam. 15 million so'm Ko'p boqsa ham kami bor, a? Shveddan. Gap so'z yo'q. Endi Bunisi? mana angusimizdan bor. Basharasini olib qo'yasiz. Qora. O'zi baldag'ini ham. Bu nechi pul? Angusga shuni Shoxi yo'q ekan-a? Chachishganda berdi. Yo'q, shox, tug'ma angus. To'qol. Hop. To'qol varianti. Tug'ma, заводской to'qol. Ha, nechi pul? 16 million narxlar yo'q. Hop. 15,5 ham yo'q. Hop. 15 million so'm 15 million so'm kami bor. kami bor. 15 million so'm kami bor. Mana Navbatdagisi. oq yonida parini ko'ring. Hop. Ha, oq quloq oqdimish. Ikkalovi bir joyda. Hop. 14,5 million so'm kami. 14,5 million so'm Kami bor. kami bor. Gap so'z yo'q. Olib Ash boqsa- muzga o'chirib qo'ying. Bir joyga olishsa ham maza qiladi. Bo'ldi. Boqsa. Gap so'z yo'q. Navbatdagisi. No, orqasini ham ko'ring. Ko'rinyaptimi? O'ta zo'r narsa bu. Yo'g'on narsa. Nechi pul? Rustamjon, bu ham o'sha 1.10 ga o'lchaymiz. Hammasi bu yerda aytayotganlarimiz, a. Hop. 1.5 plyus 1.10 gacha. Hop. Xo'p. Mana uni 14,5 kami bor. 14,5 Kami bor. Kami bor. Ha. Gap so'z yo'q. Hamma 14,5 million mana so'm. qo'yayotgan novvoschilarimizda, xudo xohlasa, ko'rishsin, e'tibor bersin. Narx haqiqatdan biz izdan chiqib ketayotgan bo'lsa, nima deyishsa, ko'taramiz, layk bossin. Kommentdagi nima negativ bildiradiganlarga ham aytib o'tib ketmabman. Hammalar farzandi o'ziga o'xshasin. Yaxshilik tilasa, yaxshilik tilaveramiz. Gap so'z yo'q. Navbatdagisi. Ola. Ola. O'zimizda ola bu. Ha? Narxini doim bonus qilib beryapmiz. Endi вообще 15 million so'm. 15 million so'm kami Kami bor. bor. O'tib beraman ozgina. Hop. Keyingisi. Qora yengillariga o'tdik endi narx. Rustamjon. Mana uni 13 million 200 ming so'm kami bor. 13 million 200 ming so'm Kami bor. kami bor. Gap so'z yo'q. Bunisini 13 million so'm kami bor. Bunisi 13 million so'm. Kami bor. Ikkalasi bir yerga bo'lsa 13 tanmi? Ikkalasi bir yerga bo'lsa 13 dan. Bo'yi hamma yo'g'i par. O'sha Yeb bir ichishi xil ham ekan. bir xil. Xudo xohlasa, yana kamini qilib beramiz. Mabodo ikkalasi bir yerga bo'lsa 13 million so'mdan. Navbatdagisi. Rustamjon, 12,5 million so'm. 12,5 million so'm. Jup 25 million. Jupiga 25. Kami bor. 12,5 dan jupiga 25 million so'm kami bor, Kami. xayri bor. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, navbatdagisi. Xunojinga ham o'tib qo'yinglar. Bayda xonajimmi? Ha, mana shu Hop. ikkita mana sekin xunojin qo'yib beraychi, mana par. Ikkalasi ham bir-biriga. Hop. Boqsa bo'laveradi, maza qilishadi. Bular nechi puldan? Rustamjon, jupigami? Yoramiz bo'lmasa. 13 million so'm yo'q. 12 million 900 ming kami bor. Jupiga. Ha? 12 million 800 ming qiyin, uni ikkiga bo'linadigan son bo'ladi, oson bo'ladi. Bo'ldi, 12 million 800 ming kami. 6 million 400 ming so'mdan Kami hisobga bor. To'g'ri bo'ladi. Gap yo'q. 6 million 400 ming so'mdan yana kami bor, hurmatli Bo'ylari obunachilar. 95. 95. 1 metrgacha-da. 95 Gap kilo. so'z yo'q. Xo'p, endi navbatdagisi. Mana shu bo'g'ozni ham aytib ketaylikmi? Mayli, bo'g'oz demak. Xo'p, bo'g'ozimiz. Rustamjon, Necha oylik edi? 8 oylikmi? 8 oylikka o'tdi. Xo'p, O'sha gap 20 million so'm 20 million so'm kami bor. Kami bor. Gap so'z yo'q. Bunisi. Boshqalarni ko'ryapsan? Bu buni bolasi emas? Yo'q. Hop. Bonusga obunachilaringizga olib keldik. Bu 5 nechi pul? millionu 600 ming so'm kami bor. Ha, 5,5 deb qo'yavering. Ha, bo'ldi, 5,5 kami bor. O'sha aytilgan Ha. mana shumi yo yana bormi? Shu. 5,5 million? Yana chiqarib beraman obunachilaringizga, chunki ko'p so'rashdi. Bitta emasmi bu? Yo'q, yana bor. Qani o'sha? Mana uni avvalorim hozir qo'yib beraman. Hop, ketdi. Bunisi. Rustamjon, 95 plyus. Unaqancha. Hop. Nechi pul? 6,5 million so'm kami bor. 6,5 million so'm Kami bor. Kami bor. So'rashadi. Gap O so'z yo'q. chaynalib turibdi, qara. Hop, to'xtab Ko'ryapsizmi? turing. Bitta oldiga o'taylik. Hurmatli obunachilar. Bunisi. Bu nimadir yeyapti bu. Tog'orasiga ham qarab qo'y. Hop. Ko'ryapsiz? Haligi maza qilaman, tumshug'ini qarang, olib qo'yingda endi yeyishini ham obunachilaringizga. Yeyishi. Rustamjon, 6 million yo'q. Ha. 5 million 800 ming kami bor. 5 million 800 ming. Kami bor. Kami. So'rashadi. Chiroyli qilib o'tib beraman. Hop, navbatdagisi. Mana shu Ha. bonusmi bu ham? Bonusga qilamiz. Qani? Aytuvdik, a? Bu xonajimmi? Novvoscha. Novvoscha. Shved, Rustamjon. Bu Novvoscha. bunaqa turganiga ishonmang buni. Taralib etmaganda unga qaragani vaqt yetkazib bo'lmadi. Hop. Novvoscha, shved. 7,5 million so'm bonus. 7,5 million so'm. Aytilgan gap ketdi. Gap so'z yo'q. Hop, navbatdagisi. Bunisi-chi? Novvosmi bu ham? Rustamjon, novvoscha bu. Hop. Mana brak yeb turibdi. Bu nechi pul? 8 million so'mga kami bor. 8 million so'mga kami bor. Kami bor. Bo'laveradimi? Kamaytirib bersangiz yana yaxshi. Kamaytirib beraman. Qancha? Bo'ldi, 7 million 900 ming kami bor. 7 million 900 yana kami bor, hurmatli obunachilar. Mana. Nimagaki oxirgisi ekanda bu, Rustamjon. Buni-chi? Uni aytib o'tdik-ku orada. Buni-ya? Ha. Ha, ho, kattalar ichida aytdik. Xo'p, yana qaysi hali 5,5 ga sherik qilib beraman deganingiz? 5,5 ga sherik qilib beraman deganim ana shu. Qilib beraman. Bu onajimmi bu? Onajim. Ha. Qilib beraman. Buni nechi Faqat pul? Bo'lishi. Buni 6 dedik a? Ha, kami yo'q. Ha, 5,5 5,5 million. million so'mga telefon qilsa, so'ramasa ketaveradi. Qayga bo'lsa. Jupiga shunda ikkita mol 11 million bo'ladi. Ikkita buzuvchi xunochi 11 million so'm. Gap so'z yo'q. Zo'r. Maza Hurmatli qilib obunachilar. obunachilaringiz. Iloji bo'lsa shunday endi oldi qatoridan bir orqasidan aylantirib olib bering. Xuddi shunday. Telefon qilishganda savolga. Hurmatli obunachilar, endi oldi tomondan ham ko'rsatib qo'yamiz. Hamma yo'g'ini ko'rsatib qo'ying. Qani, qani. Yo bir ko'pigini yo bir shaqal sharag'ini ko'zlari o'ynab, og'zi hammasi qimillab turibdi. Xudo xohlasa tan joni sog'. Gap so'z yo'q. Zo'r. Mana hurmatli obunachilar. Mana quloqda balda borim zangis baribir отдельно turibdi-da bu. Qarab turishda. Picha bu yetmay qolibdi shekilli. Mana shu yetdi. O'ta go'zal narsa ekan bu ham. Bunisichi? Bunisi bu. Kichkina angus. Shunda ham chaynalyapti. Hop. Bunisi Semental kibritlarimiz. mana. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar. И bu tomoni ham bor, ha. Hop, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa aytilgan narxlardan imkon qadar tushib berishadi. Xayri kami bor. Shu. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, olganga sotganga Alloh barakasini bersin. Nima deymiz? Rustamjon, har doimgi gapimiz. Hammani xonadoniga yaxshilik tilaymiz. Bizdan doim mol olishsin demaymiz. Kimni olsa ham arzon olib, qimmat pulga sotishaversin. Baraka topsin. Hammani xonadoniga yaxshilik tilaymiz. Musofirdagilarga yana bir bor salom. Hammalari sog' bo'lsin joni. Hop, mana shu Katta Qurama qishlog'ida olib sotadigan bizga o'xshagan akalarimiz bor. Shularni ham hammasiga savdosiga barakat tilaymiz, ha. Hammani xonadoniga yaxshilik. Doim yaxshilik bo'lsin, tinchlik bo'lsin yurtimiz, ha. Hop, qo'limizdan kelgancha olib keldik, qo'ydik, shu hayvonlar bizda turibdi. Xudo xohlasa sihat salomat, doktor qidirishmaydi. Olishadi, baraka topadi. Kimnidir doim aytyapmiz-u, kimdandir nimadir olib qolish emas, shu ozroq foyda bo'ladi, shuning uchun sotish. Maqsad o'zimizda xalqimizga, yurtimizga manfaatimiz tegsa. Boshqa maqsadimiz yo'q, bu yurakdagi gaplar, ha? Layk bosib qo'ysin. E'tiborlar uchun bizga ketkazishgan vaqtlariga hammalari rozi bo'lsin. Qayerdan kuzatsa. Gap yo'q. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, olganga sotganga Alloh barakasini bersin. Akalar, telefon qilaverasizlar, imkoni borlar kelaverasizlar.